inson huquqlari faoli va jurnalist Malaxat Eshonqulovaga vaqtincha O'zbekistondan xorijga chiqish taqiqi qo'yildi. Jurnalist Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Varshavada o'tadigan yig'ilishiga Toshkent propiskasi viloyatlik fuqarolarga nisbatan diskriminatsiya ekanligi to'g'risida ma'ruza qilishni rejalagandi. 2019-yilning 4-sentyabr kuni Mirzo Ulug'bek tuman ichki ishlar boshqarmasi 1-chi ichki ishlar bo'linmasining bosh tergovchisiman deb o'zini tanishtirgan Furqat Lutfiddinov degan tergovchi meni chaqirib qoldi. Malaxat opa, bizga shoshilinch bir xabar keldi. Siz chet elga chiqib ketib qolayotgan ekansiz. Men sizni ogohlantirishga chaqirdim. Mana qo'limda sizni chet elga chiqish huquqingizni cheklash to'g'risidagi qaror, sizning chet elga chiqishingizga taqiq qo'yilganligi haqidagi qarorni barcha chegara postlariga, barcha postlarga, aeroportlarga, chegara qo'shinlariga, vokzallarga tarqatib chiqdim. Endi siz chet elga chiqish haqidagi xayollarni unutasiz. Xorijga chiqish taqiqi qo'yilishiga Zomin tuman hokimi Alisher Abdug'aniyevning arizasiga asosan tuhmat va haqorat qilishda ayblanib, jinoiy ish qo'zg'atilishi sabab bo'lgan. Tergovchi Eshonqulovaga sud jarayonlari bir yoqlik bo'lmaguncha uning chet elga chiqish huquqi cheklanishini ma'lum qilgan. Tergovchi Lutfiddinov Malohat Eshonqulovaga jinoiy ish bilan tanishib chiqish imkoniyatini bermagan. Eshonqulovaning aytishicha, Varshavadagi seminarga uni faqat elektron pochta orqali taklif qilishgan va bu u haqda hech kimga aytmagan bo'lgan. Tergovchi Furqat Lutfiddinov Malohat Eshonqulovaning xorijga chiqishidan qanday boxabar bo'lganini aytmagan. Mening xorijga chiqish huquqimga cheklov qo'yilishi, menga nisbatan jinoyat ishi ochilishi, mening mustaqil jurnalist va inson huquqlari sifatidagi faoliyatimga qilinayotgan tahdid, ta'qib va bosim deb tushunaman. Nimaga? Chunki O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida fuqaroga birdaniga jinoyat ishi ochish dan oldin mana shu tuhmat va haqorat moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atishdan oldin shaxs avval aynan mana shu moddalar bilan 1-2 hatto 3 marotaba ma'muriy javobgarlikka tortilgan bo'lishi kerak edi. Vaholanki ilgari men tuhmat va haqorat moddalari bilan biror marotaba ma'muriy javobgarlikka tortilmaganman. Shunday ekan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-140 moddalari tuhmat va haqorat moddalari bilan qanday qilib menga nisbatan birdaniga jinoyat ishi qo'zg'atilishi mumkin? Men mana shu savolni tergovchi Furqat akaga berdim. Furqat aka aytdilarki, sizning jinoyatingizni ijtimoiy xavflilik darajasi katta dedi. BBC tergovchi Furqat Lutfiddinovga bog'lanib izoh olishga harakat qildi. Biroq u tergov sirini oshkor qilolmasligini aytib gapirishdan bosh tortdi. Malaxat Eshonqulova 2019-yilning aprel oyida Zomin tuman hokimligi fuqaroning mulkini noqonuniy buzganligi to'g'risida video material tayyorlagan edi. Zomin tuman hokimi Alisher Abdug'aniyev material yuzasidan o'zi boshqarib turgan tuman ichki ishlar boshlig'i va prokurori nomiga ariza yozgan. Zomin hokimi arizada Karimov hukumati muxolifat faolining joniga qasd qilgandi. Zomin tuman hokimi uning moliga qasd qiladimi nomli lavhani tuhmat deb bilishini aytgan. Malohat Eshonqulova bir guruh faollar bilan unga ochilgan jinoiy ish va xorijga chiqishga qo'yilgan taqiqlardan norozi bo'lib, 5-sentyabr kuni Toshkentdagi Amerika elchixonasi oldida piket o'tkazdi. Eshonqulovaga ochilgan jinoyat ishi qarorida sudyalarga nisbatan ilingan isdan arvohdek degan nisbatni ishlatgan uchun haqorat deya tasniflangan. Eshonqulova prezident Shavkat Mirziyoyev sudya va hokimlarni keskin so'zlar bilan tanqid qilib turganda nima uchun faqat jurnalistga nisbatan jinoiy ish ochilayotganini savol ostiga olgan. Prezidentimiz prezidentlik postiga o'tirganlaridan buyon sudyalarni nihoyatda qattiq tanqidiga oladilar. Erkin fikrlash huquqi bor hammada. Shohda ham, gadoyatda ham. O'zbekistonda qonun shoh va gadoga barobar emasmi? Vaholanki birgina erkin fikrim uchun meni jazolash kerak bo'lsa, u holda internetni prezidentni sudlarni tanqid qilgan so'zlari bosib ketgan. Unda prezidentni ham jinoiy javobgarlikka tortish masalasini ko'rish kerak.
Malohat Eshonqulova shu yilning 11-iyun kuni raqamsiz mashinada ichki ishlar xodimi yordami bilan Toshkentdagi uyidan o'g'irlab ketilgani haqida aytgan edi. Fuqaro kiyimidagi noma'lum shaxslar uni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasiga olib borishgan. Tergovchi Bobomurod Erkinov jurnalistni Zomin tumani hokimiga tuhmat qilishda so'roq qilishga uringan va 1,5 soatdan so'ng qo'liga chaqiruv qog'ozi berib chiqarib yuborgan edi.